Barchaga assalomu alaykum, azizlar. Sizlar bilan Best Craft. Men sizlarga afsuslar bilan shuni ma'lum qilmoqchimanki, ba'zi texnik muammolar sababli videoni yozib ololmayapman. Ya'ni video mavjud emas. Va shuning uchun video chiqmaydi. Lekin xavotir olmanglar, men buning boshqa bir yo'lini topdim. Men videolarda bu men o'yin davomida bo'lib o'tayotgan qiziq sahnalarni suratga olib, ular suratlarni jamlab bir videoga joylayman va har 2-3 kunda, agar tezroq bo'lsa, har kuni bittadan shorts videoda qism chiqarib boraman. Agar bu sizlarga ma'qul bo'lsa, layk bosib, o'z fikringizni yozib qoldiring. Va aytgancha, yana bir narsa, sizlar menga turli xil seedlar ham berishingiz mumkin. Men sizlar bergan seed bilan o'ynab ko'raman. E'tiboringiz uchun rahmat. Barchaga xayr.